Aleyküm selam. Bu biz bitta savolimiz, bitta taklifimiz bor edi. Bu birinchisi İslam sivilizasiya markazi faoliyati Xudo xolisi, Xudo bardavom bo'lsin. Amin. Bu viloyatlarda ochilishi qachonlarga mo'ljallangan xabarlar bo'lib, tezroq tezroq faoliyatini boshlasin. Bu ikkinchisi savolimiz bundan 4 yil oldin Andijonda Abdusamad Farakan o'g'illari uylanganda Abdusamad Farakan kelgandilar. Shunda bir gaplashganmiz, taklif bilan chiqqan edik. Bu biz o'zimiz Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlarida ishimiz bilan yurganimizda 500 dan ortiq fuqaroni ro'yxatga olganmiz. Keyin Abdulhakim Farakonga aytib, mana shunaqa fuqarolarni bir jamlaydigan markaz ochsak degandi. Bu bo'yicha bir ish bo'lyapti, Xudo xolisa deganda, endi birinchi bosqich, ikkinchi bosqichlar bo'ldimi? Xudoga shukr, qaror musobaqalar. Ikkinchi bosqich mana kecha kunga onlayn qaror musobaqalar ketyapti. Shu markazlar haqida keyin yana nimamiz shu taklifimiz shu sivilizatsiya markazining viloyatlardagi yoki mana katta-katta shaharlarimiz bor Farg'ona, Chustoy, Marg'ilon asosan ahli ilmlar turadigan joy, qorilar ham shu yerda ko'proq. Shu markazlar ochilsa, mana bittasini biz tajriba o'ylarak ko'rdik, imomlari malakasini oshirish instituti Namanganda tashkil qilgan bo'lsa, shu yerda yotoqxonasini ahli himmatlar bir dona odamning o'zi chiroyli qilib jihozlab bo'ldi. Biz o'sha paytda faoliyatimiz davomida yurganimizda ko'rgandik, gaplashganmiz ahli himmatlarni. Shunaqa markazlar ochilish bo'yicha biz o'shalar bilan gaplashganimizda o'zimiz g'oyamiz, taklif qilib ko'rganmiz. O'shanaqa yo'nalish bo'yicha nima qilinsa-yu, betonbollar o'zi to'ldirib nima qilsa, faqat Islom sivilizatsiya markazini qoshida bir barpo qilinsa, markazni faoliyati endi hammamizga ma'lum. Bir kishi ahli ilmlarni to'plab, ahli ilmlarga Xudo xolisa nima yetkazdirish. Inshaalloh. Yaxshi taklif ekan. İslam Sivilizasyası Merkezi olam şumul markazlardan biri. Juda katta maqsadlarni oldiga qo'ygan. Hozir markazda Said Komil degan birodarimiz asosan tashviqot ishlari bilan shug'ullanyapti. Bizni jonli efirda ham ko'rayotgan bo'lsalar kerak, bo'lmasa u kishiga taklif qilamiz. Markazning asl maqsadlarini yoritib boryapti u kishi. Ya'ni u ham xamir uchidan patir. Juda katta maqsadlari bor. Va sivilizatsiya markazini asosiy maqsadlari madrasa tashkil qilish emas. O'zlari ta'kidlayapti buni. Chunki madrasalarning o'zini ishi bor. Madrasa diniy ta'lim masalalarining o'zini ishi bor. Bu joyda ilmiy ishlar, eng kamida magistrlar, akademiklar faoliyat olib borish kerak bo'lgan ish. Balki u o'sha agar viloyatlar aro ko'p joylarda ya'ni tashkil qilish rejalari amalga oshsa balki yaxshi taklif, Qur'on qorilarini jamlash, bir sho'ba qilib, unga alohida yo'nalish bo'lsa, nurin alo nur bo'ladi bu taklifni. Inshaalloh eshitishyapti balki. Rasmiy doiralarda ham inshaalloh Said Komilga aytamiz, inshaalloh u kishi targ'ib tashviq qiladi. Loyihalarimiz bor, Xudo xolisa. Inshaalloh. Loyihalarni yozib, yozma taqdim qilish kerak, yaxshi bo'ladi.